Selamun aleyküm, hürmetli abonacılar. Bana hazır, başka sırada traktörlerimiz. 7-6 kişiden başlayıp, bana 22-6 kişi geçip oluyor. Mini kültüratörlerimiz geldi, az naklarını bir baştan aytıp tanıştırıp otamız. Bana. Bunun da 7-6 kişilik statörlük variantı, farali, görüşlüğe mümkün. Yangiçe, kendi tavır firmanı ki, 7-6 kişilik. Akümülatörleri, bana görüşlüğe mümkün. Balonları, 910'lik balonlar. Motorlari 170 motor bo'ladi. Karibkalar o'sha kotda 9 talik karibkadan. Satrli mana. Satrlarni ko'rishlaringiz mumkin. Rangi ko'k holatda, ancha ham zo'r. Komplektida frezasi bo'ladi. Shu 3 qatorli, xohlovchilar uchun 4 qatorli qilib beriladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bundan ham kelib bo'lsak 5 million 300 ming so'm. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Xo'p, endi bunisi mana oddiy varianti. Shu Kentaur firmaniki, mana Kentaur Tiller degan firmaniki bo'ladi. Mexanik variantda ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari 908lik balon. Oddiy variant, farasiz. 7-6 kuchi, 170 motor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Orqalardan ko'rsataman, korobkalari, lekin katta korobkadan barchasini. Katta korobkadan. Buni narxi 4 million so'm. Kelishtiramiz. Optim narxi bu. Xo'p, mana frezalar, o'qlar qo'yib qo'yilgan holati. Bu ham shu oddiy variant, mana ketta teller bo'ladi. Mana bunisi farali variant. Sariq rangda, o'qlari 3 qatorlik, balonlari 910lik balonlari, karibkalari katta karibkada, motori o'sha 170 motor. Ko'rishingiz mumkin. Skorlari bu. Knopkalari o'chirib yoqish uchun. Buni yashil rangligi ham bor. Bu ancha ham originali bu. Narxi ham qimmatroq yuradi buni. Ko'rsatayotgan karobkasi katta karobka, motori ham original motor bo'ladi. Buni narxi 4 million 500 ming so'm. Kelishtiramiz, yana bir chiqib olasizlar mana. Motor endi firmaniki ham bor. Bular mana 400 ga 8 lik balon bo'ladi. Narxi 4 million 100 ming so'm. Frezalari 4 qatorli bo'ladi ularda. Mana ko'rsatayotgan bu. Remelligi ham bor. Remelliklari mana. Remelli Grenix firmaniki 408 balon, 170 motor. Skorlari mana 4 ta skori bo'ladi. Buni narxi 3 million 950 ming so'm kamroq kelishtiramiz mana. Statorli o'sha Kentaur firmaniki mana. 5 million 300 ming so'mligidan bu mana. Bu yangicha apparatimiz mana nomi avtomat karobka, rullari legrovka bo'ladi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Yonga buni borsangiz mana tepa pastiga bo'ladi. Avtomat karobkalik 10 ta otkichi, benzinlik. Bu o'toradigan apparat mana pichoqlarni ko'rishlaringiz mumkin. O'toradi, joyida selyoz qilib chiqarib berib ketadi bu apparat. Bunisi zuburda kichkina varianti. Shu orqasida ham reduktori bor, haydaveradi, balon o'rnida ham haydaveradi. Orqasiga ochar, pullik qo'ysalar ham bo'laveradi mana. Bu ham xuddi shunaqa rollari mana legrovka bo'ladi, bu yerda bosib turib. Tomonga, bu tomonga qilasizlar. Mana 9-6 kuchli Kentaur firmani, mana motoblogidan bor. Balonlari 512 kg balon. Akkumulyatorlari Damas akkumulyatorlari bilan bir xil, mana ko'rishlaringiz mumkin. Rangi shu sariq rangda. Mana Kentaur Tiller firmaniki 9-6 kuchli karobkalari, katta karobkalardan. Statorli kaltga o'tadi. Motorlar mana ko'rsataman, 177 motor bo'ladi. Buni narxiga kelib bo'lsak, 7 million 400 ming so'm kam bor kelishtiramiz. Mana murojaat qilaverasizlar. Mana hammasi bir xil holatda. Mana bulari 15 ot kuchli Eurasia degan firmaniki mana. Eurasia. 190 motor, statorlik, katta o'tadi. Mana statorlari, firmalari ko'rsatayotgan 512lik balonda bo'ladi. Akkumulyatorlari mana, ancha baquvvat akkumulyator. Oldin bitta faralarigacha bor. Ko'rishlaringiz mumkin, statorli kaltga o'tadi.
mexanika varianti bo'ladi. Mana. Porsche mumkin. 13 ot kuchli mana. Kentar fermaniki ham bor. Buni narxiga kelib bo'lsak 8 million so'm. 13 ot kuchi mana. Balonlari 612lik balon. Shiroki balon bo'ladi. Akkumulyatorlari Damas akkumulyatorlari bilan bir xil rollari chatkiga moslangan rol bo'ladi. Firmalari Kentavr mana. Buni narxi shu 8 million so'm, kam bor kelishtiramiz. Korobkalari mana katta korobkada. Ha. Bundan ham nechta salayim bor optim oluvchilar uchun. Hop, 15 ot kuchlari ham bor mana, ko'k rangda 15 ot kuchi 190 motor bo'ladi. Korobkalari ham o'sha 190 katta korobkada. Akkumulyatorlar endi qo'yilib bitkiziladi. Balonlari 612lik balon, Cherokee balon. Komplektda 5 qatorlik frezasi bo'ladi. Mana rollar uzun holatda statorlik kaltga o'tadi. Optim narxlarda bemalol murojaat qilasizlar. Bu yerda shu ketta fermani salalkalik 190 motorlik mana traktori ham bor. Avtomat kuchatirlarigacha bor buni. Ko'rishlay mumkin mana akkumulyatorlarda, Damas akkumulyatorlarda 612lik balon bo'ladi. 190 salalka motor mana. Ko'rishlay mumkin. Bemalol murojaat qilasizlar. Manzilimiz Qo'qonda. Mana kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Telefon raqamlari ekranning ost qismida bo'ladi. Murojaat qilasizlar.